Qiziljo'li sizlar bilan hozir mana bitta qiziq vaziyatda gaplashamiz. Mana shu yerda ko'pchilik so'raysizlar, kesirva bilan, kesirvadan keyin o'zi tug'sa bo'ladimi? Mana hozir bu patsientimda kesirvadan keyin birinchi homilalari kesirva bo'lgan va ulardan keyin mana hozir 4-chi homiladorlikka meni nazoratimda bo'lgan edilar va 4-chi homiladorlik spiralli ustida, ya'ni spiral atipik joylashgan, ya'ni noto'g'ri joylashib qolgani, pastga surilib qolgani evaziga hisobiga mana shu yerda homiladorlik bo'lgan edi. 9 oy nazoratimda bo'ldilar, ham homiladorlik plus spiral kuzatuvda bo'ldilar. Ko'pincha bunaqa holatlarda tug'ruqdan keyin tug'ruq paytida spiral tushib ketadi, lekin bu qizimizda shunaqa qiziq holat bo'ldiki, birinchisi bo'ladi kesirva bo'lganligi sababli spiral kelib aynan mana shu anaqani o'rniga kelib joylashgan, ya'ni mana shu matkani oldingi devorda posleoperatsionni rubetsi o'rniga kelib mashtga VMS joylashib olgan hozir. Mana bu yerda va bu kesimda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ozgina nesostoятельность, ya'ni kesirvani o'rnini mana shunaqa ozgina nesostoятельностьni ko'rishimiz mumkin. Bularda biz endi hozir bu spiralni xudo xolasa operatsiya yo'li bilan olib tashlashga harakat qilamiz, xudo xolasa.